Соғылықны сақлаш вазірліге тәшәббусы білән Аск Доктор компаниясы ва Узинфоком ягоны интегратор хамкорлигида мамлекетімізді ілк бор шифокордан сурайн онлайн поликлиникасы сынау тарихасыда ішке түшірілді. Узбек ва рус тілләрді фаолият юрчишни бошлаган онлайн платформадан хар бір фуқаро карантин тадбирлари давирда бепул фойдаланиши мумкин. Фаолият бошлаганига 2 кун бўлган онлайн поликлиникага 2000дан ортиқ бемор мурожаат қилиб, малакали шифокорлардан тибби маслахатларни олишга улгурди. Sog'lig'imiz bilan bog'liq tibbiy muolaja yoki shifokor maslahatiga ehtiyoj sezsak, albatta oilaviy poliklinika yoki yaqin atrofdagi tibbiyot muassasalariga borishimizga to'g'ri keladi. Ammo bugungi karantin davrida mavjud tartib qoidalarga amal qilish muhim. Endi uyda bo'lib ham malakali mutaxassisdan o'zingiz uchun kerakli barcha ma'lumotlarni olish imkoni yaratildi. Sog'liqni saqlash vazirligi tashabbusi bilan yo'lga qo'yilgan shifokordan so'rang onlayn poliklinikasi xizmatlaridan yurtdoshlarimiz mamlakatimizning istalgan nuqtasidan foydalanishlari mumkin. Buning uchun faqat www.askdoktor.uz veb-saytidan ro'yxatdan o'tishingiz kerak. Aloqa ma'lumotlarini kiritib, telefon raqami orqali tasdiqlash lozim bo'ladi. So'ngra tegishli yo'nalish bo'yicha shifokor va qulay bo'lgan aloqa usullaridan birini tanlash orqali tibbiy maslahatlarni olishingiz mumkin. Mana ana shunday navbatdagi murojaat qabul qilinmoqda. Bolada tana haroratini ko'tarilishdan tashqari yana qanaqa belgilari bor? Agar imkon bo'lsa o'sha kompyuteringizda kameraga bolani yaqinroq olib kelsangiz, bolani terisidagi toshmalarni bir ko'rsam va agar mumkin bo'lsa ayolingiz tana haroratini yana bir marta o'lchasalar bir qarorga kelar edik. Ushbu onlayn poliklinikada Toshkent pediatriya tibbiyot institutining uzoq yillik tajribaga ega bo'lgan yuqori malakali professor o'qituvchilar turli maslahat ishlarini amalga oshirishmoqda va mana shu mutaxassislarimiz tomonidan bevosita birlamchi tizimdagi muammolar, turli shoshilinch holatlarda yuzaga keladigan, zarur yechim topishi lozim bo'lgan masalalarda aholiga yordam ko'rsatilmoqda. Onlayn poliklinikani faoliyatida birinchi navbatda mana shu poliklinik sharoitida mavjud bo'lgan turli mutaxassislik shifokorlari mavjud va har bir murojaat yuzasidan bevosita mana shu mos kelishiga nisbatan shifokor o'z tavsiyaviy xarakterga ega bo'lgan maslahatlarni amalga oshiradi. Onlayn poliklinikaning yana bir qulayligi shundaki, yurtdoshlarimiz muloqot vaqtida yoki oldindan shifokor uchun kerakli bo'lgan kasallik anketasini, kasalxonadan chiqqanligi to'g'risidagi hujjatlar, rentgen tasvirlarini saytga yuklashi mumkin. Shifokor o'z maslahatini yakunlagach, sizning uyali aloqa vositangizga tavsiya yozilgani to'g'risidagi xabar keladi. Bu yerdagi 200 nafardan ortiq shifokor yetuk mutaxassislar sanalishadi. Ammo ularning onlayn maslahatlari faqat tavsiya xarakteriga ega. Kechadan e'tiboran ishga tushirilgan ushbu markazdagi faoliyatni bitta guruhda, masalan, bugungi guruhda tahlil qiladigan bo'lsak, har bitta tibbiyot xodimimiz o'rtacha 15 dan ziyod fuqarolarga tibbiy maslahatlar berishyapti. Buning sababi birinchidan ushbu onlayn muloqot tarzi yaqinda yangitdan ishga tushirilgan bo'lsa, ikkinchidan bu kol markaziga nisbatan sal murakkab jarayon, chunki tibbiyot xodimlarimiz eng avvalo bemorlar bilan muloqotga kirishganda ulardan anamnez yig'ishlari talab etiladi, chuqur so'rovlarni va o'sha onlayn muloqot davomida ularni ko'zdan kechirishlarini talab etadi. Fuqarolarimizga shuni aytib o'tmoqchi edikki, ushbu jarayon bu onlayn tarzda amalga oshirilishini inobatga olib, bu to'liq poliklinik tekshiruv hisoblanmaydi. Va bizning tibbiyot xodimlarimiz eng avvalo ularga tavsiyalar berishadi, kerakli tavsiyalarni taqdim etishadi. Chunki barchamizga ma'lum, tashxis berish, davo choralarini qo'llash uchun avvalo chuqur tekshiruvlardan o'tish kerak bo'ladi. Sinov rejimida ish olib borayotgan onlayn poliklinikaga shu vaqtga qadar 2000dan ortiq murojaatlar kelib tushdi. Tor doiradagi shifokorlar bemorlarning tibbiy shikoyatlariga qarab o'z sohalari bo'yicha onlayn maslahatlarni berib kelmoqda. Davolash ishlari talab etiladigan holatlarda esa tibbiyot muassasalariga yo'naltiriladi.